Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Хуш омадед канали Исломбек Султан. Дӯстони азиз, дар инҷа 19 сар совлуқи буғузи фурӯшиянд. То охири наворро тамошо кунед, як дона лайк бизанед. Касе дар канали мон меҳмон аст, ҳатман обуна шавед. Иншоалло наворои хуб, беҳтарин навороро барои шумо пешниҳод мекунем. Hurmatli obunachilar, xush kelibsizlar Islombek Sulton kanaliga. Birodarlar, mana shu yerda 19 bosh bo'g'oz sovliq sotiladi. Ana videoni oxirigacha ko'ringizlar. Ma'qul bo'lsa, inshaalloh hammasini batafsil tushuntirishga harakat qilamiz. Bir dona laykni bosingizlar, kanalimizda mehmon bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rab qolamiz. Xo'p, birodarlar aziz, дар инҷа 19 сар совлиқи буғизан. Ана адресашон дар Моминобод қарор доранд. Боз маълумоти пурраро аз соҳибшон мегиред. Ана гӯсфандо полный буғизан. Ҳамин қушқурро дидесин, дута қушқур, ҳар ду қушқур полный дар дарунаш гаштаги гӯсфандо ҳай. Хай бинен, маъқул боша, бемалол занг зада харидорӣ кунед, мешавад бародаро. Ана hurmatli obunachilar, mana shu yerda 19 bosh bo'g'oz sovliq hammasi bir joyda sotiladi. Adres Mo'minobodda. Yana to'liq ma'lumotni egasidan olasizlar. Telefon nomerini qoldiraman, bemalol telefon qilib olishlaringiz mumkin. Birodarlar aziz, narx navo shunda buyim, narx navo shunda 2890 so'mi. Ana боз 200 километр доставка ройгон ай. То 200 километр доставкаш ройгон да ҳамин нарх, дуруни ҳамин нарх дай бародаро. Боз бо муомила дорам. Мақсад ки бо арзон меша, бо 200 километр доставкара бепул карда бурда мерасона. Хай занг занен, гӯсфандо маъқул боша, метавонед харидорӣ кунед. Моли арзон да мақсад. Hurmatli obunachilar, mana shu yerda 19 bosh bo'g'oz sovliq narxi 2890 so'mdan, ya'ni 200 kilometr bepul dostavkasi bor. Ana yana arzon ham bo'ladi. Hay telefon qilingizlar, narxlarni kelishtirib inshaalloh uylaringizga yetkazib beradi. Jonlaringiz omon bo'lsin, qo'y kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Birodarlar aziz, sog' bo'ling, salomat bo'ling, hamma vaqt sarbaland.